Kelin uka, nima kerak? Tanlayverasiz bemalol. Aka yaxshimisiz? Bodom pistalarda yaxshisi bormi? Aha, bor mana shu bodomlarimiz yaxshi, pistalarimiz mana batta oz. Yaxshilari ham bor. Yaxshi pistalaringizni ham ko'rsatingchi. Mana buni 140 ming so'm. Qarta ham 300 gram shundan. Nusi bodomingizni 300 gram bering. Assalomu alaykum amaki. Dadam Jonatonlar, 3 kilo yaxshi pistalar berasiz ekan. Bo'ldi ha. Sizga boshqa narsa kerak emasmi? Shurdaningiz ham yaxshi ekan-a? Yo'q, yo'q, bo'ladi. Mana mana yaxshi pistalarni shundan beryapman-a. Bitta yeb ko'rsam bo'ladimi? Ha, bemalol. Ya mana harina bitta yedim, rozi bo'lasiz. Ukaxon, nima xijolat bo'lasiz? Bir dona yedingiz, xolos-ku. Tarbiyangizga rahmat.